O'sha jiyanimiz orqasidan keldik. Shu chiroylisini olgan ekan доставка lar bilan. Bizga ham yoqdi, mana, qizlar. O'zini yaxshi ko'radigan ayollar, kelinglar. Rosa ham chiroyli, mana. Hamma размер lar bor, mana to'la ayollarga ham, ozg'inlarga ham. Bizni opa singil mana oldik. Sizlar ham kelinglar, kutamiz. Rahmat. Jona, yoqdimi ko'ylaklar? Yoqdi. Yaxshi, bundan ortig'i bo'lmaydi. 250 ming oltinma berib. Zo'r. Suti ham edi. Yaxshi, zo'r ekan. Gap yo'q. Sifati qanaqa? Sifati zo'r. Ham yaxshi ekan. Endi sifatini endi yurganda bilamiz. Sotuvchilari ham zo'r ekan, muomalali, gap yo'q sotuvchilariga ham. Omadinglarni bersin. Hammaga rahmat. Qanaqa edi, qanaqa edi? Звездочка. Bunaqa emas. Bunaqa, bunaqa. Ha, bunaqasi chiqdi. Ha, bunaqasi. Bunaqa ekan mana. Yuragimmi? Kiyimi sizga yoqdimi, Kinoya? Yoqdi, zo'r ekan. Qalay ekan sifatlari? Zo'r, yaxshi sifatlari, ustida yo'qdek turar ekan. O'zingiz Baraka xohlagan toping. размер larni topib Ha, mana topib berishdi qizlar. Juda chiroyli ekan. O'zim размер imni topib berishdi. Baraka topinglar. Era Fashionga keldik. Rosa chiroyli, zo'r штамп li ko'ylaklarni oldik. Sifatiga вообще gap yo'q. Shunaqa chiroyli, eng zo'r narxlarda скидка qilib berishdi mana. Har xillar bor. Kelinlarim bilan hammamiz kiyindik. Вообще zo'r ekan. Biza bugun Era Fashionga kelib, Instagramda ko'rib, ko'ylak oldik. Juda chiroyli ekan. Puliga arziydi. Yumshoq batist materiallari ham eng chiroyli, tikuvlar juda chiroyli ekan. Sizlarga, hammanglarga tavsiya qilaman. Kelinglar, olinglar. Ko'ylaklar yoqdimi sizga? Judayam yoqdi. Sifati qanaqa ekan? Sifatiga gap yo'q. Sifati zo'r. Sifati zo'r. Bichimi ham zo'r. Tikilishi ham Qolipdek zo'r. turibdi. Ayniqsa bu narxga judayam yaxshi, baraka topinglar. Zo'r, ishlaringizga omad. Nechinchi ko'ylak? Man kecha olib ketuvdim. Man кофта юбка dan oluvdim. Bugun ko'ylakka keldim. Opalarimni ham olib keldim. Narxlari hamyonbop. Rahmat. Rahmat.